Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, spravkalar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma, Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat, tezkor xabar. Nikolay Valyuyev ham Markaziy Osiyo davlatlariga tahdid qildi. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpiska tugmalaridan bosib qo'ying. Rossiya 30 yildan buyon sobiq Sovet respublikalariga nisbatan yumshoq siyosat qo'llagan. Endi ularga qattiq choralar ko'rish zarur. Bu haqda rossiyalik sportchi og'ir vazn toifasidagi sobiq jahon chempioni Nikolay Valyuyev aytdi. Valyuyevning tahdidicha Rossiya tomonidan kelajakda yana bir nechta maxsus operatsiyalar o'tkazilishi muqarrar. U bu borada Rossiyadagina faylasuf deb tan oluvchi Aleksandr Duginning qarashlarini to'g'ri deb hisoblashini bildirgan. Sobiq sportchining ushbu fikrlariga o'zbekistonlik bokschi Ruslan Chagayev javob qaytardi. U Valyuyev bilan jangga kirishishni taklifini berdi. Menimcha bu sun'iy intellekt tomonidan tayyorlangan. Agar unday bo'lmasa, Valyuyevning kallasini joyiga qo'yish kerak bo'lsa, men tayyorman. Jangdan so'ng u Markaziy Osiyo haqida bunday bemaza gaplar gapirmaydi, dedi u. Chagayev nutqi davomida O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi munosabatlar hozirda yaxshi ekanini, Valyuyevga o'xshaganlar esa buni buzishga harakat qilayotganini aytdi. Samarada endi migrantlar dvornik bo'la olmaydi. 2026-yildan boshlab Samara viloyatida patent asosida ishlaydigan xorijiy fuqarolarni ishga qabul qilishga nisbatan qat'iy cheklovlarni joriy etadi. Yangi qoidalar ayrim kasblar uchun ilgari mavjud bo'lgan barcha istisnolarni bekor qiladi. Samara viloyati gubernatori 2025-yil noyabr oyida tayyorlagan patentga ega migrantlarga sanoat savdo, xizmat ko'rsatish, yo'lovchi tashish, ovqatlanish xizmati, ta'lim va pochta aloqasi sohasida ishlashi taqiqi cho'zildi. Cheklovlar oziq-ovqat ishlab chiqarish, dvigatel ishlab chiqarish, turbina ishlab chiqarish, dron ishlab chiqarish va aerokosmik muhandislik kabi yirik sanoat tarmoqlariga ham tegishli. Ilgari mintaqada xorijiy fuqarolarni farrosh, dvornik va idora ishchilari sifatida yollashga imkon beruvchi qoidalar yumshatilgan edi. 2026-yildan boshlab bu istisnolar ham bekor qilinadi va bu ishlar ham migrantlar uchun taqiqlanadi. Samara viloyati O'zbekiston va Tojikiston kabi Markaziy Osiyo mamlakatlaridan kelgan mehnat migrantlar uchun mashhur joy hisoblanadi. Yangi choralar minglab xorijiy ishchilarga ta'sir qilishi va ularning Rossiyaning boshqa mintaqalarga ketishiga olib kelishi mumkin. Yuksalish harakati raisi Bobur Bekmurodov Duginning gaplariga javob qaytardi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Tadbirkorlik qo'mitasi va Yuksalish harakati raisi Bobur Bekmurodovning ma'lum qilishicha, harakat ishtirokchilaridan Aleksandr Duginning bayonotlari yuzasidan ko'plab murojaatlar va e'tirozlar kelib tushmoqda. U eng qisqa muddatda munosib javob oladi. Shuningdek, barchaga mutlaqo ravshan bo'lishi kerak. Bizning suverenitetimizni shubha ostiga qo'ygan har qanday shaxs shuni bilib qo'ysin. Biz vatanimizni himoya qila olamiz. Hech qanday kuch, hech qanday yovuz niyatli shaxs bizni tanlagan yo'limizdan qaytara olmaydi. Rus dunyosi g'oyasining asosiy mafkurachisi hamda Kremlga yaqin ko'riladigan faylasuf sobiq SSR mustamlakalaridan jumladan Markaziy Osiyo davlatlari suverenitetini inkor qildi. Uning fikricha, Rossiya bu mamlakatlarni nazoratga olishi kerak. Yoki ular bizning yagona ittifoqdoshimiz tarkibiga kiradi, yoki AQSh va Yevropa ittifoqi uchun plasdarmga aylanadi, degan Dugin. Avvalroq rossiyalik targ'ibotchi Vladimir Sovolyov Markaziy Osiyoda va Armanistonda ham Ukrainadagi kabi maxsus harbiy amaliyot o'tkazish mumkinligini aytganda, Rossiya TV matbuot kotibi Mariya Zakharova esa uning tahdidlarini shaxsiy fikr sifatida ifodaladi.